Voy dada, yaxshimisiz? Ha, rahmat qizim, ancha yaxshiman. Kuyov, siz yaxshimisiz? Shu beparasat kuyovim bor deb baxillarni qat'iy kiyishni ham bilmaydi. Qani ota-nasiga qaynotang. Mana shu jicha chimchiq chichib ketsa ham o'sha oh oh deb yotib olasiz a? Bevahima qilmay kuyov bola. Meni ko'rganda nima olib keldingiz? Moni olib keldim, moni. Helikopter, helikopter. Nevarangizni vertolyotini olib keldim, o'ynab o'tirasiz. Ukol vaqtingiz bo'ldi. Iya, men ukoldan qo'rqaman. Sizga qilmayman-ku. A bo'pti, keling, sizga ham qilib qo'yaman. Kuyov bola, san naroq yoting, siqilib qoldik. Juda bir beso'naqasizda. Mo shilanga nima qilyapti? Ukol vaqtingiz bo'ldi. Bo'ldi, men ukol qilib qo'yaman. Ha, yo'q, o'zim qilaman. Yo, tuzalsa yaxshi tuzalsin deb u kattasini olib kelganman-da. Voy voy voy, nima qilyapsiz? Qatirmang dada, qatirmang. Kuyov bola. Qatirmang. Ha, onasini ham sen boshqa joyga ketib qoldi. Bilsangiz qilmaysizmi, ha? Voy. Kuyov bola, oling bu narsalardan yeb o'tiring. Ko'chada ovqatlanib kelgandim. Shu yeganingizdan bir kosa olib kelmabsiz-da. Hamma yetkazib ishlamayaptimi? Agar ha desangiz ko'zingizni yuming. Noto'g'ri qilganda ukolni. Voy, iflos. Trenddagi suvlardan ichib qo'yapsizmi? Flavisni yangi chiqqan o'rmon mevali ta'mimi? Vo. Ichasizmi? Ha deganingizda berardim. Ammo zo'r suvda 7 yoshdan 70 yoshgacha ichyapti, ey. Ikkinchi ukolingizni oladigan vaqt bo'ldi. Dada, ikkinchi ukolni ham kuyovim qilsin desangiz ko'zingizni yumib oching. Yumib oching. Voy dadasi, qo'y, unaqa qilmang. Yana nimadir qilib qo'ymang, o'zim qilaman. Ko'zingizni yuming agar men qiladigan bo'lsam. Yo'q, men qilaman hozir, aytadi o'zi. Bo'ldi, men qilaman.